Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 1. Today is Saturday, September 14th, 2019. Sağolashlar, bugungi darsimizni boshlashdan burun deb qo'ydigan nihoyat muhim bir gap. Hozir biz kitobninki qap o'tirishdan o'tamiz. Keyingi yerimga demoqchi. Qiladigan muhim bir ish bor, shu nuqtada. Ya'ni keyingi shu yerimga o'tishdan burun, ya'ni bugungi darsni o'rganishdan burun sizdan samimiy umid qildiganim nimaga qarasangiz kitobninki shu yeriga qarasangiz shu nuqtasiga demoqchi, shu qap o'tirisiga bir sinov imtihon bor. Shu sinov imtihonini bir berib, ya'ni ishlab chiqishingizni men umid qilaman. Sababi bu sinov imtihon sizningki kitobning oldingi yerimida o'rganganlaringizni bir xulosalaydigan sinov imtihon, xulos xarakterli. Bu to'lim muhim. Agar siz kitobimizning keyingi yerimidan yaxshi bir unumga erishay desangiz, okay, albatta. Shunga ishlashingizni umid qilaman. Demakchi, agar xohlasangiz videoni mishada to'xtatib qo'yib, ishlab bo'lib, shu nimani imtihonni, ya'ni sinovni. Anandan keyin qaytib kelib davomlashtirib ko'rsangiz bo'ldi emasmi? Demakchi, o'g'lim biz hozir o'tmoqchi bo'lgan 73-darsni o'rganishdan burun cho'qim bir ishlashingizni umid qilaman. Men o'lchamlik javobini shu 1-2 kun ichida to'r bekatga chiqarib qo'yman. To'r bekatdan ko'rib olsangiz bo'ldi o'lchamlik javobini. Anan o'zingizning ishlaganlarga selishtirib demoqchi. Okay? Biz cho'qim shunday qiling, ammo sizni shunday qiladi deb ishonaman, chunki bu o'rganish degan mas'uliyat bilan qiladigan ish, mundaqla muomala qiladigan ish emas. Agar siz yaxshi bir natijaga erishay desangiz, okay? Bunda bo'lsa nazariya shunchalik bo'lsin. Endi biz darsimizga kirib ketdik, savoldoshlar. Bugungi darsimiz lesson 73. Darsimizning temasi The Way to King Street. Albatta, odatimiz bo'yicha oldi bilan yangi so'zlarni o'qib, ma'nolarini tushunishdan boshlaydigan bo'lgan darsni, unda biz hozir yangi so'zlarni bir o'qib chiqaylik, okay? Menga ergashib o'qinglar. Number 1, need. Number 2, phrase. I'm sorry, meni kechiringlar. Phrase book deb o'qimaydi, phrase deb o'qib qo'yibman. Qayta, phrase book. Number 3, week. Number 4, London. Number 5, suddenly. Number 6, bus stop. Number 7, smile. Number 8, pleasantly. Number 9, understand. Number 10, speak. Number 11, hand. Number 12, pocket. Number 13, slowly. Xo'sh, yuqorqilar so'zlarningki o'qilish ahvoli endi ma'nolari bilan tanishib chiqsak tez bir qadam. Number 1, need degan ehtiyojli bo'lish degan gap. Okay? Masalan, I need a book desak nima bo'ladi? Men bir kitobga ehtiyojli degandekchi. Okay? Number 2, phrase book. Bu qisqa jumlalar to'plami degan gap. Masalan, kichik bir kitobchalar bo'ladi, kitobxonada. Siz agar bir yangi tildan birini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sayohat qo'llanmasi sifatida odatda ma'lum bir davlatga berishdan burun, sayohat qilishdan burun sharaq bir qisqa jumlalar qo'llanmasini setib olasiz-ku. Qisqa jumlalarni o'zim o'rganib olay. Uni qanday deyishni, buni qanday deyishni degandek. Demakchi, phrase book degan qisqa jumlalar to'plami degandek bir narsa. Okay? Phrase degan shu qisqa jumla degan gap. Book degan shu kitob, undan so'ng qisqa jumla kitobi degan gapga chiqiblam turdi so'z ma'nosida. Qisqa jumla to'plami deb tushunsak bo'ladi. Okay? Yoki kitob desak ham bo'ladi.
Number 3, week. Buni savoqdoshlar o'rganib bo'lgan, lekin bugun balki yana bir qatim ta'kidlab o'rganamiz. Bugungi darsdagi nimasi bak muhim, o'rni bak muhim so'zningki. Okay? Week, hafta. Ma'nosi hafta. Masalan, this week degan bu hafta degan gap. Last week nima degan to? Oldingi hafta degan to. Okay? Number 4, London. London degan London, Angliyaning poytaxti. Okay? Number 5, suddenly. Suddenly degan tuyuqsiz to'satdan degan gap. Yoki tuyuqsiz holda to'satdilar degandekchi. Okay. Anamnikin yana bir mushu suddenly to'g'riliq deb qo'yilgan yana bir muhim gap. Agar vaqo mushu so'zningki eng oxiridagi ly qo'shimchasini tashiversak, bu so'z sudden o'zgaraydi, u joqda sifat bo'ladi. Demakchi sudden degan tuyuqsiz degan gap. Tuyuqsiz to'satdan. Bu sifat so'zi sudden. Agar hozirgidek men ko'rayotganingizdek ly qo'shig'liq holatda bo'lsa nima bo'ladigan ravish so'zi bo'ladi-ku. Suddenly bo'lsa, ya'ni to'satdilar, tuyuqsiz holda degandek. Demak, sifat bilan ravishni agar savoqdoshlar yaxshi ayriya olsa, yo to'limi yaxshi ish, agar yaxshi ayriyamsangiz hech qisi yo'q. Biz oldimizdagi deb maxsus o'rganamiz shu. Qanday qilganda so'zlarni, so'z turkumlarini, ya'ni sifatdan ravishga aylantiramiz degan. Amaliyotda to'lim oddiy. Ko'pincha hollarda sifatning keyiniga ly ni qo'shib qo'ysak, shu so'zningki demakchi ravish so'z turkumiga o'zgaradi so'zlar. Okay? Ya'ni sifatdan ravishga o'zgartishning usuli sifatning keyiniga ly ni qo'shib qo'yish. Okay? Xo'sh, shunday uzun gapning qisqasi suddenly degan nima ekan? To'satdilar, tuyuqsiz holda degan gap. Uningki sifat so'zi nima ekan? Sudden, ya'ni tuyuqsiz to'satdan. Okay, number 6, bus stop. Bus degan avtobus degan gap. Stop degan bekat. Bus stop degan shu avtobus bekati degan gap. Okay? Number 7, smile. Smile degan kulimsirash degan gap. Kulimsirash. Okay? Number 8, pleasantly. Savoqdoshlarningki yodida bor, biz havorayi kelimat degan darsni o'tganda pleasant deb o'rgangan. Ya'ni kishiga yoqadigan, illiq, kishiga rohat bag'ishlaydigan, rohatlik degandek asta bir ma'nosi bor pleasantningki. Shu pleasant shu ma'no. Faqatla keyiniga ly qo'shilib ravishga o'zgarib qolgan. Okay? Avval gapni yana bir qatim tez qaytarib pleasant, sifat, pleasantly ravish, ya'ni sifatni ravishga aylantirishning usuli qandaqdi? Keyin sifatning keyiniga ly qo'shimchasini qo'shib qo'yish. Ya'ni ma'nosi odamga rohat bag'ishlaydigan holda, rohatlik holda degandek ma'nosi bor. Pleasantly-ningki. Okay? Yoki odatdagi ma'no nimaga kishilar aro ilib borgan ma'no suhbat yoki paranglar odamlar suhbat qilishganda yaxshi bir temalarda do'stona bir xilnaydi yaxshi bir kayfiyatda so'zlashadigan bir parang temalar bo'ldi. Ashunaqami ishlasak bo'ldi. Masalan, biz naydi rahatlik bir paranglashdik degan yagim shu pleasantly deb ishlatildi demakchi. Okay? All right, number 9, understand. Bu tushunish degan gap. Tushunish, masalan, ingliz tilini tushunish, masalan, ma'lum birisining gapini tushunish degandek aslida yerlar ishlatilgan tushunish. Masalan, I understand you desak nima bo'ldi? Men seni tushunaman degan gap. I understand you. Masalan, I understand English desak nima bo'ldi? Men ingliz tilini tushunaman degan gap. Okay? Number 10, speak. Speak degan so'zlash. Savoldoshlar, say ni o'rgandi. Say degan deyishdi. Deyish bilan so'zlash o'xshamaydi. Juma say degan deyish, masalan, say my name, mening ismimni degina degan gap-ku. Hargizma speak my name demaymiz. Juma speak degan so'zlash. Okay? Demakchi deyish bilan so'zlash o'xshamaydi. Ammo so'zlash speak nimaga qayerga ishlatamiz unda ma'lum bir misol keltiraman desangiz, masalan, speak English. Ingliz tilida so'zlash. Yoki ingliz tilini so'zlash. Okay? All right, number 11, hand. Hand degan qo'l degan gap, odamning qo'li va my hand, mening qo'lim. Okay? Number 12, pocket. Pocket degan yanchuq degan gap. Yanchuq odamning kiyim-kechakning yanchuqi va pocket yanchuq. Number 13, slowly. Slowly degan asta holda degan gap.
ko'rib turibsiz, odam men ikki so'zni misol qilib, suddenly bilan 5-chi so'z suddenly bilan 8-chi so'z pleasantly misol qilib, sifatlarning kayniga alwine qo'shsak, shu sifatningki ravish shakli yasaladi degandim. Shu 13-chi so'z slowly mana qashtaq. Agar alwine tashvisak nima bo'ladi? Slow, asta degan gap, sifat so'zi. Slowly deb demakchi slowning kayniga alwine qo'shib desak nima bo'ldi? Asta alda deb sifatga o'zgaradi demakchi. Okay? Bugungi mashqda maxsus mashq qilamiz shu. Sifatni qanday ishlatish bo'libmi, ravishni qanday ishlatish degan narsani. Okay? Mashqda shundoq bugungi. Xo'sh, shunda bo'lsa so'zlarningki o'qilish ahvoli va ma'nolari shundoq ekan. Endi biz tez mana nazarimizni nimaga bir ag'dirsak, darsning temasiga. Darsning temasi nima deydi? The way to King Street deydi. Way degan nima? Yo'l degan gap. Buni o'rgandik deymiz o'g'lashlar. So'zlarning miqdori eshib ketayotgan bo'lg'achqa bo'lgan sari. Men yodimda qolmadim, wayni o'rganmaganimiz, lekin o'rgandik deb bir tuyg'u bor menda. Mayli qanday bo'lmasin, way degan yo'l degan gap. Yo'l. Okay, masalan, uyga ketadigan yo'l, masalan, New Yorkka boradigan yo'l deb qo'yamiz-ku, yoki New Yorkning yo'li degandek-chi. Way degan yo'l. King Street degan King ko'chasi degan gap. King degan so'zning ma'nosi amaliyotda podshoh degan gap, lekin ingliz tilida qandaq? Har qanday tilda shundaqku. Ko'chalarning ismini tarjima qilib o'tmaymiz-ku, Pahang bo'yicha ham olamiz. Ya'ni King ko'chasi deb olsak bo'ldi. Street degan nima? Ko'cha. Undan so'ng nima degan gap bu? Temaning mazmuni. The way to King Street degan. The way degan yo'l ekan. To degan g'a degan gap. G'a kelqi. Yo'linish kelishning bir oldi qo'shiliqchisi degan xiyolingizda bo'lsa. King Street degan King ko'chasi. Undan King ko'chasi g'a boradigan yo'l degan gapkanda, King ko'chasining yo'li yoki King ko'chasiga boradigan yo'l degan gapkan. Okay? Xo'sh, so'zlarni tushunib oldik, darsning temasini bilib oldik. Endi qanday qilamiz biz? Endi albatta tekstni o'rganamiz. Tekstni o'rganishdan burun qanday qilatdik? Shu tekstni o'rganib bo'lib biz bir savolga javob berdik. Demakchi, shu tekstni o'rganib bo'lgandan keyin javob beradigan savolni bir ko'rib o'taylik, qarang. Text. Why did the man need a phrase book? Why degan nima ish qildi? The man kishi demakchi-ku. Need degan ehtiyojli bo'lish degan gap. A phrase book. Bir qisqa jumla qo'llanmasi. Undan the man need a phrase book deganimda qarsak ehtiyojli bir qisqa jumla to'plamiga yoki qisqa jumla qo'llanmasiga deydi. Why nima ish qildi? Bu okay, did degan yordamchi fe'ldan biz nimani bilamiz da o'tgan zamondagi gapni so'rayotdi deb. Asli fe'l qaysi majmudagi? Demakchilikka fe'l qaysi? Fe'l need. Yordamchi fe'lchi did. Undasa bu yordamchi fe'lni men jiq dedim. Asli fe'l uchun yoki haqiqiy fe'l uchun yordam qilib keladigan, yordam qilish rolini o'ynaydigan fe'ldir. Demakchi asli fe'l, ya'ni haqiqiy fe'l qo'lini qo'shtirib o'z shaklida, o'z oldida, asli shaklida keldi, fe'lning asli oldida. O'tgan zamonga o'zgaradigan vazifani qanday yordamchi fe'l ustiga oladi. Shunga yordamchi fe'l did deganimiz amaliyotda do ning o'tgan zamon shakli yoki ahvolda the man degan o'sha odam bir action ko'rsatdi. Ya'ni uchinchi shaxs birlik bu. Demakchi uchinchi shaxs birlikka hozirgi oddiy zamonda biz does deb ishlatdik, yodingizda bo'lsa, yordamchi fe'lni. Demakchi shu does ning o'tgan zamon shaklida tushunsak bo'ladi, demakchi men didni. Xo'sh, shunday bo'lsa uzun gapning qisqasi nima ishqa? Endi yana bir devasak kichik bir gapni qistirib, savodashlarning texnik aniq tushunib olish uchun. Bu o'tgan zamondagi o'y fikrni, sharkatni bildirayotgan bir jumla, ya'ni ehtiyojli bo'ldi debchi, yoki ehtiyojli bo'lgandi deb. Aslida desak, aniqroq bo'ldi-ku tushunchada. Ehtiyojli bo'lgandi degan shu o'tgan zamondagi bir gap-ku. Demakchi, nimishqa bir qisqa jumla qo'llanmasiga ehtiyojli bo'lgandi degan gap. Okay? Demakchi, bu jumlani o'tgan zamon qilib ifodalayotgan nima zoti? Bu jumlani o'tgan zamonda keltirayotgan nima? Yordamchi fe'l did. Okay?
agar bu yordamchi fe'l ninki nimaligini toz anqiramayotgan bo'lsangiz hech qisi yo'q. Asta ketib tushunasiz, okay? Buni bir jiq so'zlab etsak qaymoqishingiz mumkin. Shunga shunchalik deb turaylik, okay? Qo'shimda yig'ib ekelsak bu jumlaning ma'nosini. Yiliqi yoki ashar nimishqa bir qisqa jumlalar to'plamiga ehtiyojli bo'ldi degan gap keladi, okay? Alright, mush jumlani, ya'ni mush gapni esimizda tutib turib qanday biz hozir dialogni o'rganamiz. Alright, dialog emas, tekstni o'rganamiz. Qarang, boshladik hamsa. Mana lesson 73. The way to King Street. Okay? Hamsa men agish bir qat o'qiydigan bo'lganingiz, anandan keyin men ma'nosini deb beradigan bo'lgan, yeshib. Last week, Mrs. Mills went to London. Okay, in Berkatim. Last week, Mrs. Mills went to London. She does not know London very well, and she lost her way. Okay, in Berkatim. She does not know London very well, and she lost her way. Suddenly, she saw a man near a bus stop. Suddenly, she saw a man near a bus stop. I can ask him the way, she said to herself. I can ask him the way, she said to herself. Okay? Excuse me, she said. Excuse me, she said. Can you tell me the way to King Street, please? Can you tell me the way to King Street, please? Okay. Desa, qarama, davoming. 4-chi rasmning udiga keldik. The man smiled pleasantly. The man smiled pleasantly. He did not understand English. Yana bir qatima. He did not understand English. He spoke German. He spoke German. He was a tourist. He was a tourist. And the 5-chi rasmning udiga keldik. Then he put his hand into his pocket. Then he put his hand into his pocket and took out a phrase book. And took out a phrase book. Okay, endi shu qurg'ib berilgan amaliyot uzun bir jumla bu. Ham shuni birla o'qaylik boshdan oyoqqa, anandan keyin men agishim albatta. Then he put his hand into his pocket and took out a phrase book.
Okay? He opened the book and found a phrase. He opened the book and found a phrase. He read the phrase slowly. He read the phrase slowly. I am sorry, he said. I am sorry, he said. I do not speak English. I do not speak English. Xo'sh, savoldoshlar, o'qish jarayonida cho'qim o'ylandingiz, bu tonimaydigan nurg'un so'zlar bor ekan-ku deb. Amaliyotda men toniysiz, men hozir sababini gapiraman, nima ish bunday deydiganligimni. Okay? Xo'sh, shunda biz bir tushunish jarayonida hozir yeyishimiz bu sirni. Men dedim, siz toniysiz amaliyotda deb. Lekin tonimaydigandek his qilasiz, buning sababi bor. Okay? Qarang, last week Mrs. Mills went to London degan asosan hamma so'zlar tonishlik sizga bir so'zdan boshqa. Masalan, last week degan oldingi hafta degan gap. Mrs. Mills degan Mills xonim degan gap. Aniki to London degan Londonga degan gap. Oldingi hafta Mills xonim Londonga bijim qildi dedi. Okay, undan went degan nima azobi? Endi men tushuntirishni boshlab o'taman. Undan so'ng quloqingizni ding tutib oling. Went degan siz taniydigan bir so'z. Ya'ni ma so'zninki o'tgan zaman shakli. Yodingizda bor, biz o'tgan zamonga kirib ketgan to'q. 2-3 darsning oldida. Ya'ni o'tgan zaman degan bu narsa sizga tunishsiz yoki notunish bir tema emas. Go ning o'tgan zaman shakli abayqi went degan so'z. Go degan berish edi. Went degan-chi ashuni o'tgan zaman shakli. Ya'ni masalan men tunugun Poloniyaga borgandim deganni hargizmi I go to Polonia yesterday demaymiz. Masalan men tunugun Chicagoga borgandim deganni hargizmi I go to Chicago yesterday demaymiz. Balki go ning o'tgan zaman shaklini ishlatib deymiz. I went to Chicago yesterday deb. Nimishqa? İngliz tilimi shunday qildi. Uyg'ur tilida biz albatta Uyg'ur tilidan bor bu ahvol. Fe'llarningki o'tgan zaman shakli degan narsa. Masalan, davomlashayotgan zaman shakli, masalan, shu topda bo'layotgan demakchi. Anaki kelgusi zaman shakli hammasi bor Uyg'ur tilidami? Biz faqat uningga diqqat qilmoqlik. Uyg'ur tili o'zimizning ona tili bo'lg'achqa bizga bilinmaydi. Masalan, men misol bersam qarang. Men tunugun Chicagoga borgandim deymiz. Tunugungi gapni desak, masalan, borganligimizni desak, tunugun borganligimizni desak, borgandim deymiz. Agar erta bormoqchi bo'lsak, men erta Chicagoga bormoqchi deymiz. Borgandim, bormoqchi. Tushunishliku? Men shu topda Chicagoga ketyapman deymiz. Agar hozirning o'zida bo'layotgan bo'lsa, bu ish davomlashayotgan bo'lsa, tushunishliku? Demakchi, Uyg'ur tilida bor bu ahvol, faqat biz diqqat qilmoqlik. Okay? Borgandim, ketyapman, bormoqchi yoki borman deganlar. Okay? Xo'sh, shunday uzun gapning qisqasi ingliz tilidami bor bu ahvol? Faqat ingliz tilida ham deb, shunday ifodalanadi. Masalan, go-ning o'tgan zaman shakli went bo'lib ifodalanadi demakchi. Hargizmi men tunugun Chicagoga borgandim demakchi bo'lsak, I go to Chicago yesterday demaymiz savoldoshlar. Juma isimiz tutayli ashada kallamiz mingimiz qandoq tabiiy holda shaqqidlan shu o'zgarish kerakmish edi. Go-ning o'tgan zaman shaklini ishlatma deydigan narsa singib ketish kerak ma o'zimizningki ma'liki sezgimizga yoki yoshirin sezgimizga. Okay? I went to Chicago last week deymiz. Xo'sh, unda olsa bugungi darsdan mushu jumlalarni bilyapsiz. Bu o'tgan zamandagi bir voqelikni bayon qilayotgan bir hikoya ekan deb. Okay? Ketib men qolgan jumlalarni mushunga o'xshash tushundirman. Okay? Qarangimsa, birinchi jumlani tushunib o'taylik. Men hozir ma gapni deb bergandan keyin ketibsiz-ku birinchi jumlani qarang. Oldingi hafta Mills xonim Londonga borgan degan gapni. Ham tushunishlik bo'ldimi? Okay.
ikkinchi jumla. She does not know London very well. She, u, okay. Ayol kishi bo'lgandan keyin she, uga she ni ishlatamiz. Does not know. Bu does not know deb kelyapti, yordamchi fe'l does kelyapti. Bu o'tgan zamondagi voqeani bayon qilayotgan tursa, ma'lum siz bu doesni hozirgi oddiy zamonda uchinchi shaxs jumlaning egasi bo'lganda, masalan, bo'lishsiz jumlalarda fe'lning oldida ishlatamiz, ya'ni yordamchi fe'lda. Masalan, biladi deganni she knows deydi. She knows degan u biladi degan gap. Masalan, she knows London. U Londonni biladi demoqchi bo'lsak, she knows London deb know, ya'ni bilish degan so'zning keyiniga asni qo'shib ishlatadi. Agar bo'lishsiz jumla bo'lsa bu knowning keyiniga as kelmaydi, uning o'rniga qanday yordamchi fe'l does ni ishlatib, masalan, she does not know da bunda oladi. Bu jumla sizga tanishli, qanday bak jiq demasam, bundan aslida jiq so'zlayaptim, ya'ni so'zlar arasida ba'zi savdoshlar zerikish mumkin. Ma'lum tushundim, nima demoqchi? Chaqada shu gapning qo'zqalisin degandek-ku. Okay, unda bo'lsa uzun gapning qisqasi she does not know London very well degan nima bo'ldi? U hozir deganda she knows London very well bo'lgan bo'lsa, u Londonni nihoyat yaxshi biladi degan gap bo'ladi. Okay? She knows, u biladi. Londonni very well, nihoyat yaxshi. Ya'ni u Londonni nihoyat yaxshi biladi degan bo'ladi agar she knows London very well bo'lgan bo'lsa. Hozir she does not know London very well deyapti. Ina xil chiqib turibdi. Abayaf gapning aksilam. Ya'ni u Londonni bak yaxshi bilmaydi degan gap. Okay? Deb bo'lib, and she lost her way dedi. She degan u, okay, lost degan nima unda olsa, okay, albalan shuni hal qilib o'taylik, ha. Lost degan ba'go lose nang o'tgan zaman shakli. Lost ni ma'lum bo'lgan-bo'lgandan desangiz men deyman. O'rganmagan bo'lsangiz mayli, bugun o'rganasiz, nima bugun bo'lgan bo'lsangiz, mana lose ning o'tgan zaman shakli bo'ldi bu lost degan. Okay? Ya'ni go ning o'tgan zaman shakli went bo'lganga o'xshash, lose ning o'tgan zaman shakli lost bo'ldi. Bu yuttirish degan gap, yuttirish. Unda olsa she lost her way degan nima? U yutagan edi o'zining yo'lini, yo'ldan adashib qoldi deganni naqmishda ifodalaydi ingliz tilida. U yo'lini yuttirib qo'ydi deb, ha? Okay? She lost her way. Xo'sh, nasa abayga qaytib kelsak, savoldoshlar. Ma'lum. Okay, birinchi jumla o'tgan oddiy zamondagi jumla. Okay, tushundik. U ya'ni oldin qatta Mills xonim Londonga borgandi. Okay, tushundik. Go-ning o'tgan zaman shakli went ni ishlatib ifodalayotganmiz bu jumlani. Lekin ikkinchi jumlani nimishqa hozirgi oddiy zamonda oladi? She does not know London very well. Nimishqa she did not know London very well demaydi. She does not know deb. Demak, nimishqa o'tgan zamonni ifodalamay, nimishqa hozirgi oddiy zamonni ifodalaydi desangiz, bu Mills xonimninki, ya'ni uningki Londonni bilmasligi tunugin bo'lib qolgan ish emas. Bu odatni bilmaydi demakchi. Ya'ni odat xarakterlik yoki paket xarakterlik, ya'ni o'zgarmas paketlar, yoki o'zgarmas qonuniyatlar. Xarakterdagi mandaq o'y fikrlarni qanday biz hozirgi oddiy zamonda ifodalaydigan bo'lgan. Shuning uchun she does not know London very well deb odatdagi ma'lumotga qonuniyat xarakterlik yoki odat xarakterlik shunday bir ahangda ifodalayotgan jumla. Shuning uchun hozirgi oddiy zamonda keldi demakchi. Okay? Lekin uning kaynidilla and jumla tugimida o'tqa pashsha well ning kaynidagi pash chik demas. Demakchi jumla to'q oyoqlashmada to'liq. Deb bo'lib, and she lost her way. U yo'lini yuttirib qo'ydi dedi. Ya'ni yo'ldan adashib qoldi degan gap bu. Demak, miyada bu, demak, ma jumlada, ma she lost her way degan jumlada o'tgan zamonda ifodalayapti. Tushundingizmi endi? O'xshash bir jumla qarang. She dan boshlab shu lost her way gacha bir jumla, bir to'liq jumla, bir butun jumla. Nimishqa oldingi yerimida, ya'ni ikki jumladan tuzilgan ikki oddiy jumladan tuzilgan bir murakkab jumlaningki birinchi oddiy jumlasida hozirgi oddiy zamonni ishlatib, bu murakkab jumlaning ikkinchi oddiy jumlasida o'tgan oddiy zamonni ishlatayotganning sababini tushundingizmi? Uni tushuntirish ketmaydi. Demakchi, oldida bir dividend balki qonuniyat xarakterlik, ya'ni odat xarakterlik ahvolni dividend keyindiligida o'tgan zamonda ifodalayapti. Uyg'ur tilidan bog'u biz odatda ashla deymiz. Masalan,
Men odatda qahva ichmaydim, lekin tunugini ichib qoldim deb deymiz-ku. Men odatda qahva ichmaydim deganni albatta hozir oddiy zamonda ifodalaymiz. I usually don't drink coffee, but yesterday I drank coffee. Drink niki o'tgan zaman shakli drank ni ishlatib bunday ifodalaymiz. Hozir mushu gapni desam, tiringda bir echildi qaldingiz. Shundaqmi? Men ishonaman uningga. Bu ingliz tiliga bundan emasganda deb. Okay. Gapning qizig'ini oldimizda qarang, davom alga mangayli unda olsa. İkinci rasmni o'ylab qarsangiz, suddenly deydi. To'satla degan gapmi mana olib yurganda. She saw a man near a bus stop. She'ni u deymiz, okay, ayol kishilik. U saw degan nima ma'lum tushunganmagan so'z deb bo'lsangiz, amaliyotda siz o'rgangan. See'ning o'tgan zaman shakli. Ya'ni ko'rish. See ko'rish, saw degan ashuni o'tgan zaman shaklini ko'rgan deb bo'ladi. Unda olsa she saw a man degan u ko'rganda bir action. U bir action ko'rdi deb olamiz, u ko'rganda desak o'tgan zamanda yuz bergan bir voqealikni unda bayon qilmaymiz bu. Ko'rganda, andaq qildi deganning o'rniga ko'rdi, andaq qildi desak ravan chiqdi-ku, okay? Bu gapni deyish ketmaydi. Xo'sh, shunda uzun gapning qisqasi she saw a man, u ko'rdi bir erni deydi. Nada? Near. Yenida deb near degan biz, near degan yenida, yaqin atrofida degan gap. A bus stop. Bir avtobus bekatining, ya'ni yenida bir avtobus bekatining. Buni bir avtobus bekatining yenida deb olamiz biz. Unda bu bir butun jumlani nima deb tushunamiz? To'satla u avtobus bekatining yenida bir kishini ko'rdi deydi. Okay? Tushunishdi-ku? Endi nima deydi qarang, yalang tirnoq ichiga o'zining o'ziga davratgan gapini beryapti bizga qarang. Gapning asli nusxasi, ya'ni gapning asli deyilgan shakli mana. I can ask him the way. I can ask degan men so'ray olmayman degan gap, yoki so'rasam bo'ladi degan gap. Can deganni bilsiz-ku, imkon berilgan, okay? The way, yo'lni. Ya'ni I can ask him the way degan nima? Men so'ray olmayman uningdan yo'lni. Him degan uningdan-ku. I can ask him the way nima bo'ldi? Men uningdan yo'lni so'rsam bo'ladi yoki men uni yo'lni so'ray olmayman. She said to herself. She said, hammasini o'rgangan, sad o'rgangan. Sad degan nima? Sad degan amaliyotda sayning o'tgan zaman shakli savoldoshlar. Say degan deyishdi, Sad degan ashuna o'tgan zaman shakli. Men siz bilmayman deysiz amaliyotda bildigan so'zlar. Faqatla o'tgan zaman shakli bo'lib kelgan ahvolda, okay? Qo'shimda olsa, she said to herself degan u o'ziga dedi degan gapkan-ku. U dedi o'ziga, herself degan o'zi, She said to herself, u dedi o'ziga dedi. Ya'ni nimani o'ziga debdi? Shu I can ask him the way degan gapni. Men undan yo'lni so'rsam bo'ladi debdi. Okay? I can ask him the way. Men undan yo'lni so'rsam bo'ladi. Dedi, bu o'ziga dedi. Hamda 3-rasmni o'ylab qarsangiz, excuse me, she said. Degan gap bu, savoldoshlar birinchi darsda degan gapda, bak tunishlik gap bu. Kechiring dedi u deydi. Bu excuse me qanday yerga ishlatib kechiring deb boshqalarning diqqatini o'zimizga qaratmoqchi bo'lganda, excuse me desak haqida qarab yes deydi. Okay? Qo'shimda olsa excuse me, she said deydi. Kechiring dedi u. Can you tell me the way to King Street, please? Can you tell me degan ma'no deb beralamsiz degan gap bu tasavvurga ma'no tushunish. Agar you can tell me desak siz ma'no deb bersangiz bo'ladi yoki siz ma'no deb beralaysiz degan gap. You can bilan you bilan canni o'rnini shunday almashtirib qo'ysak savol bo'ladi yodingizda. Can you tell me degan ma'no deb beralamsiz dedi. Nimani? The way, yo'lni dedi. Nima yo'lni? To King Street. King Streetga boradigan, ya'ni King ko'chasiga boradigan. Please. Asta qilsangiz o'tib kelgandek bir takalluf o'tinish ma'nosida ishlatgan gap-ku bu, please degan. Buni takalluf qilib singdirib o'timiz bu jumlaga. Nima deb olamiz? Can you tell me the way to King Street, please ne? Menga King ko'chasiga boradigan yo'lni deb beralasizmi deb o'tdi. Takallufni singdirib o'timiz bu, okay? Xo'sh, 4-rasmni o'ylab keldik qarang. The man smiled pleasantly.
The man u deydi. Yoki smiled. Malum smiled deganimiz yo'q. Odam siz smile-ni o'rgatdingiz, lekin smiled-ni o'rgatmagansiz. Keyingi di qo'shilib qolgandi. Amaliyotda smile-ning o'tgan zaman shakli bo'ldi. Shakli bo'ldi. Smile degan to'q kulimsirash degan to'q. Kulimsiradi dedi. The man smiled pleasantly. O'tgan zamanda ifodalanayotgan bir hikoya. O'tgan zamanda bayon qilinayotgan hikoya esingizda tuting, O'tgan zamanda ishlatilishining sababini tushunyapsiz, Smile-ninki o'tgan zaman shakli smiled. Okay? Pleasantly degan nima? Xushfe'llik bilan, xushchiroy bilan degandek ma'nosi bor. Demakchi, nima degan to'q kishiga rohat bag'ishlaydigan, rohatlik, odamning ko'ngliga yoqadigan degan gap to'q, pleasantly degan, Hamishaga jonliq qilib, odamningki kulimsiragan holatiga ishlatsak bu gapni. Illiqlik bilan kulimsirdi yoki deymiz do'stona bir xil kulimsirdi deb tushunsak bo'ladi-ku, okay? Ya'ni kulimsirdi illiqlik bilan yoki illiqlik bilan kulimsirdi deb olamiz mana. Qarang, he did not understand English. Undash belgisi qarang, urg'ulab o'qiymiz. He did not understand English. Nima gap bu? Qarsangiz yerdan chiqib did kelyapti, okay? Demakchi, qilmadi degan gapni o'tgan zamonda mana yerdan chiqib did bilan ifodalaymiz-ku. He did not, u qilmadi. Nimani qilmadi? Understand. Tushunishni demakchi. Buni Uyg'urcha jonli qilib u tushunmadi deb qolamiz-ku. He did not understand English. Agar hozir oddiy zamonda ifodalamoqchi bo'lsak, u inglizchani tushunmaydi demoqchi bo'lsak, nima deydi? He does not understand English deydi. Bu o'tgan zamon ifodalanayotgan bir jumla bo'lg'achqa, he did not understand English deymiz. Ya'ni u ingliz tilini tushunmadi deydi. Yoki inglizchani tushunmadi degan gap. Okay? Unda bo'lsa, tushunmabdi desak bo'ladi. Jonli tarjima qilib. Boshqa jumla bilan undaq qo'shib desak bu gapni. Keyin degan desak, the man smiled pleasantly. Illiqlik bilan kulimsirdi. He did not understand English. U ingliz tilini tushunmagan edi degan gap. Okay? All right? And ondan keyin he spoke German deydi. Spoke degan nima endi? Amaliyotda siz bilasiz, speak no o'tgan zaman shakli. Speak, spoke, okay? I speak English desak, men ingliz so'zlayman degan gap. Hozirgi gapni qilyapman. Agar men tunugun ingliz so'zladim demoqchi bo'lsak, I spoke English yesterday deymiz. Tushunishli-ku? Undan so'ng nima deydi? He spoke German. U german tilida so'zladi deydi. Okay? He was a tourist. He was a tourist. Qarang. Agar he is a tourist degan bo'lsa, hozirgi oldin degan bo'ladi. U bir sayohatchi deb. He was a tourist. Bu sayohatchi edi demoqchi. Okay? U bir sayohatchi edi. Bularni tushunyapmizmi aslida? O'tgan zamonning nimaligini yoki o'tgan zamonning qanday ifodaligini bilyapmizmi aslida? Okay? 5-rasmning ustida qarang. Then he put his hand into his pocket and took out a phrase book. Fe'llar tushuninglar, ikki fe'l bu jumlada. Put, undan keyin took. Put degan nima? Bu bir intayin g'ayri bir ahvol ingliz tiliga qarang. Abaydin deb kelayotgan fe'llar qarsangiz yuqorqi. Go-ning o'tgan zaman shakli went, lose-ning o'tgan zaman shakli lost, see-ning o'tgan zaman shakli saw, say-ning o'tgan zaman shakli said, smile-ning smiled, speak-ning spoke. Ammo put kelsak-ku, put-ning o'tgan zaman shakli o'xshashli put. Ya'ni asl shakli mo fe'lning put, o'tgan zaman shakli mo put. Undasa bu gapning o'ramidan bilyapmiz, bu o'tgan zamonda bayon qilinayotgan bir ishora ketgan. Undasa bu putninki agar kallangizda o'ylayotgan bo'lsangiz, undasa men bir jumlada put deb kelib qolsam, u putninki o'tgan zamon ma'nosida yoki hozirgi oddiy zamon ma'nosida ekanligini men qanday bilmayman desangiz, albatta gapning o'ramidan bilasiz. Gapning o'rami hikoyadagi shuki bu o'tgan zamonda ifodalanadi. Hamma jumlalar shunday ko'pincha jumla. Okay? Undan bo'lsa putni nima deb olgantoq agar o'rgangan bo'lsa, o'rgandoq deyman. O'rgandoq biz kesib ayta olmayman. Put degan qo'yish degan gap. Okay?
Qarama, he put his hand, o qo'ydi o'zining qo'lini deydi. Into ichiga deydi. His pocket, yanchiqning deydi. Bu qo'lini yanchiqning ichiga qo'ydi. Amaliyotda inglizchada bundan qo'ydi degan bilan biz uyg'urchada jonliq qilib soldi deymiz-ku. Putni mishada soldi deb tarjima qilsak eng muvofiq. Shundaqku, hargiz uyg'urchada u qo'lini yanchiqqa qo'ydi demaymiz. Unda deb qolsak, ama yanchiqning sirtiga qo'ygan ifodalanib qoldi uyg'urchada. U qo'lini yanchiqning ichiga soldi deymiz. Inglizchada bunday ifodalaydi put. Okay? Ya'ni qo'yish degan so'z bilan ifodalaydi. Ya'ni he put his hand into his pocket deganni deyotganmiz. U qo'lini yanchiqning ichiga soldi deymiz. Undan so'ng putni tabiiy holda o'tgan zaman ma'nosida tushunyapmiz g'o'magatdan. Okay? Demakchi o'tgan zaman shakli, ha? Qo'shimda olsa and took out a phrase book. Bu took degan nimanda? Nimanda jiq qashilang bir til bu. Unda emas amaliyotda take-ning o'tgan zaman shakli. Buni ko'nishga sabablar azroq vaqt ketadi. Bir ko'nib olsangiz bu yomon yaxshi ishlatadigan bo'lib ketadi. Fe'llar asl shakli o'tgan zaman shakli, asl shakli o'tgan zaman shakli, asl shakli o'tgan zaman shakli naga qaysi keladi degan nima bor? Nihoyat yaxshi ravon ishlatadigan bo'lib ketadi. Mana ishining, okay? Ingliz tushungan har qanday odam dastlabda g'ayri his qildi bu. Fe'llarning asl shakli, o'tgan zaman shakli nima degan to'liq gap bu debchi. Okay? Azroq chidasangiz ko'nab qolasiz. Xo'sh, take ning o'tgan zaman shakli took ekan. Ya'ni elish degan gap. Dasa took out degan shu take out ning o'tgan zaman shakli desak, out degan sirtiga degan gap qo'yadingizda bor. Take out degan shu sirtiga oldi demakchi. Nimani a phrase book. Ya'ni qisqa jumlalar qo'llanmasini. Okay? Undan so'ng umumiy jihatdan nima deb tushunamiz bu jumlani? Then degan andin degan gap yodingizda bor. And then, okay, he put his hand into his pocket. Bu qo'lini yanchiqning ichiga soldi and took out a phrase book. Bir qisqa jumla to'plamini oldi deydi, elib chiqadi deymiz. Took out degan shu elib chiqarish-ku. Take degan elish bo'lsa, o'tgan zaman shakli took out, elib chiqadi deymiz. Yanchiqdan nima qisqa jumlalar qo'llanishini elib chiqadi demakchi-ku. Yoki biz uyg'urchada chiqadi e'lon deymiz-ku. Ya'ni elib chiqadi deb ifodalaydi inglizchada took out deb. Okay? Eng oxirgi bo'lakka qarsak, 6-rasmning uloqlarına he opened the book and found a phrase. Open degan qanday narsa bo'ladi? Bilasiz, openning o'tgan zaman shakli. Okay? Openning o'tgan zaman shakli nima ekan? Opened. Okay? Now so he opened the book. U kitobni ochdi degan gap, open degan ichish-ku. He opened the book and found a phrase. Bu nima gap endi found degan. Jiddiylashmang. Find dan o'tgan zaman shakli. Find degan nima deydi? Tepish. Okay? Find dan o'tgan zaman shakli found. Unda olsa nima degan gap bu? He found, qarang, he opened the book, ya'ni kitobni ochdi yoki kitobni ochdi and found a phrase. Va topdi deydi. Okay? Nimani a phrase bir qisqa jumlani deydi. Okay? Unda olsa bu kitobni ochib bir qisqa jumlani topdi deydi. Qarang. He read the phrase slowly. Ma'lum bu g'ayrilam o'qidingiz a so'zni read deb o'rgatganingiz o'qish degan so'zni desangiz, ingliz tiliga mishnat til. Asl shaklining o'qilishi read savodashlar. O'tgan zaman shaklining o'qilishi read. Lekin yezilishi o'qma o'xshash. To'lama afsus, intayin kechiringlar, bak kechiringlar. Bu mening savalligim emas. Okay? Ingliz tili mushundaq til. Demakchi, yuqorqi ma'vo tizimlikni ko'ryapsiz. Fe'llarning asl shakli bilan o'tgan zaman shaklining o'zgarish ahvolida muhkim bir qonuniyat yo'q ekan. Demakchi o'g'lim, masalan, menish, berish degan so'zni olsak, asl shakli go, o'tgan zaman shakli went. Lose ga qarsak, lose, lost, seesaw, say, said, smile, smiled, speak, spoke, put, take, took, open, opened, find, found, read, hozir read dedik. Demakchi, muhim bir qoida yo'q. Lekin shundaqdimi, yana qoida bor. Masalan, qoidalik fe'llar, qoidasiz fe'llar deb ikki cho'ng kategoriyaga bo'linadi fe'llar odatda. Uni biz keyingi darsda so'zlaymiz, okay? Hozircha shunchalik bilib turing.
Hammasi shu yuqorqi shu hozir ko'zingiz ko'rayotgan shu tizimlikdagi fe'llarning hammasini yezib mashq qiling savoldoshlar. Okay. Berish, go. Uni o'tgan zaman shakli went debchu, lose yo'qtish. O'tgan zaman shakli lost deb shunday qilib o'qib turib, yezib turib mashq qilsangiz qalbingizda qoladi. Okay? Buni ko'p mashq qilganda ondan o'zining bilimiga aylanib bo'lgan narsa bu til degan. Okay? Bu gapni to'liq demasam bo'ladi-ku. Hamda eng oxirgi so'zga kelsak, men eng tugidiki men tizimlikniki. Asl shakli bilan o'tgan zaman shaklining yezilishi o'xshash, lekin o'qilishi o'xshamaydi. Asl shakli read deb o'qilsa, o'tgan zaman shakli read deb o'qiladi. Unda men bir jumlada kelsa, u so'zningki, masalan, shu read degan so'zni olsak, misol bir jumlada kelib qolsa, uni men read yoki read deb o'qishni qanday bilaman, demakchi, men qanday bilaman uningki asl shaklda kelayotgan yoki o'tgan zaman shaklda kelayotganligini desangiz, albatta avval gap bo'yicha yana qaytilsak, gapning o'ramiga qarab bilasiz, gapning o'ramiga. Ma hikoya qanday o'tgan zamonda ifodalanadi, bayon qilinayotgan hikoya. Shuning uchun ma so'z, shu read degan so'z. Demakchi, bunda qarasangiz, agar asl shaklda o'qib qolsak qanday chatoq chiqadi. Demak, he read the phrase slowly deb gap yo'q. Agar demakchi o'g'lim asl shakli deyish to'g'ri kelsa, read degan demakchi shu fe'lni. Jumlaning egasi he bo'lib kelganda qanday? Keyiniga readniki as qo'shilib kelish kerak. Hozirgi oddiy zamonda ishlatildi deyilib qolsa. He reads the phrase slowly. Ya'ni u nimani qisqa jumlani asta o'qiydi deymiz. Lekin unda gap yo'q bu yerda. Unda bo'lishi mumkin emas. Chunki bir butun hikoyaningki gapning o'ramiga qarasangiz, bu o'tgan zamondagi bir voqeani bayon qilayotgan hikoya. Shuning uchun o'qigan edi degan gapni albatta o'tgan zaman shaklida keldi deb tushunamiz. Unda olgandan tabiiy holda o'tgan zaman shaklida kelgan o'qilishini o'qiymiz-ku. Masalan, he read the phrase slowly desak, anda chak bosadi demakchi, umumiy ahvolga, jumlaning umumiy manzarasiga to'g'ri keladi demakchi. Okay? Unda olsa, he read the phrase slowly degan gap bu. U o'qidi, qisqa jumlani asta oldi deydi. Xo'sh, unda olsa, yomon jiq gap qilib ketdik, nima demakchi desangiz, bu odam ustida nima deganda bir xil night illiqlik bilan kulimsirdi, u inglizchani tushunmagan edi, u germancha so'zlagan edi, u nima sayohatchi edi, anondan qo'lini yanchiqqa silib bir nimani chiqardi, qisqa jumlalar to'plamini chiqardi deb bo'lib, u kitobni ochdi va bir qisqa jumlani topdi deb kelib, u qisqa jumlani asta o'qidi deyapti. Qarang, endi u qisqa jumla nima ekan qarang. I am sorry, he said. Men xijilman, dedi u. I do not speak English. Men inglizcha so'zlayolmayman, dedi. Okay? Demakchi, shuncha adirib odamni oxir qanday bir nihoyatda qiziqarli bir ahvol bilan oxirlashdi bu hikoya. Shunaqa I do not speak English degan nima? Men ingliz so'zlayolmayman demakchi. Shu gapni shu kitobdan tepib da'vat o'qib berdi demakchi-ku. Xo'sh, shunda olsa Mrs. Millsga yordami bo'ldimi? Demakchi, Mrs. Mills o'tgan hafta Londonga beribdi. U Londonni ancha yaxshi bilmaydi. Shuning bilan u yo'lini yurtirib qo'ydi, yana ezib qoldi. degan ahvoldan qaraganda, odamni ko'rib qo'shib ketdilar, yo'lni so'raychi deb. Foydasi bo'ldimi bu odamning? Foydasi bo'lmadi. To'liq afsus, bu odam sayohatchi ekan, u ayolga bu King Streetga boradigan yo'lni deb bermadi degan gap. Okay? Tushunishlikmi? Xo'sh, shunda asli debli biz qandoq ma'vu nimamizga qaytib kelib, mobitimizga. Masalga javob berib o'taylikmi? Why did the man need a phrase book? Nimishqa odam bir qisqa jumla to'plamiga yoki qo'llanmasiga ehtiyojli bo'lib qoldi? Javob: because he did not speak English deb javob beramiz. Tushunishlikmi? Chunki u inglizcha so'zlamagan edi deydi. Okay? Shuning uchun u shuningga ehtiyoj bo'lib qoldi degan gap chiqdi ma'nodan. Tushunishlikmi? Because he did not speak English.
Çünki u inglizcha so'zlamaydi yoki so'zlamagan edi. Okay? Shuning uchun demakchi u because he did not speak English. Mana bu savol jumla o'tgan zamonda ifodalanayotgan savol jumla. Shunga javobmi? O'tgan zaman bilan yoki o'tgan zamonni ishlatib javob berish kerak. Buni tushunasiz-ku, ha? Okay? Xo'sh, shunda olsa, ashtada biz qanday so'zlarni o'rganib bo'ldik, tekstni o'rganib bo'ldik deb hisoblab o'zimizni qanday qilamiz endi? Darhol shu darsninki 73ninki mashqini ishlab bilimimizni texnik bir chingdir deylik. Okay? Unda olsa lesson 74. What did they do? Ular nima qildi degan gap bu. Okay? O'tgan zamonda nima ish qildi demakchi bu. Okay? Did they do? Okay? Xo'sh, shunda olsa new words and expressions ni bir ko'rib deydi. Tez nurg'un yangi so'z bor ama mashq darsi o'smi gerçi. Qarang, hurriedly. Hurriedly. Number 2, cut. Tırnaq ichidami cut deb berib qo'yibdi. Number 3, took. Take. Number 4, ate. Eat. Number 5, quickly. Number 6, gave. Give. Tırnaqning sirtida gave, tırnaqning ichida give. Okay? Altinchisi. Number 7, drank. Drink. Number 8, thirstily. Number 9, met. Meet. Number 10, greeted. Greet. Number 11, warmly. Number 12, went. Go. Number 13, arrived. Arrive. Number 14, worked. Work. Number 15, enjoyed. Enjoy. Number 16, swam. Swim. Number 17, shaved. Shave. Okay? Yuqoriqilar so'zlarning o'qish ahvoli hamda ma'nosini tez bir deb o'tib ketsak qarang. Number 1, hurriedly degan aldirgan holda degan gap. Okay? Aldirgan holda. Yodingizda bormi, hurry up deb bir dars o'rgangan xalqqa cho'gin qaynab ketdi, cho'gindagi choy qaynab ketdi, cho'gindagi suv qaynab ketdi degan darsda. Hurry up degan so'q. Shu hurry degan so'z so'zning kelaqi jiltizi. Ma so'zning hurriedly'ninki. Okay? Ya'ni hurry degan aldirash degan gapdi. Bir narsaga aldirmoq. Ma hurriedly degan aldirgan holda degan. Hurry degan fe'l bo'lgan bo'lsa, ma'noda qandaq ravish. Okay? Number 2, cut. Kesivilish degan. Biz o'zlashtirgan ma'nimiz bu. Kesish, ya'ni fe'lning asl shakli cut, o'tgan zaman shakli cut. Number 3, took. Men dedim abi, take ni o'tgan zaman shakli. Elish. Number 4, ate. Degan yeyish, ya'ni eat ni o'tgan zaman shakli. Jumla shunday qashlantirib, shunday o'rgansak bo'lmaysa, sog'liqcha amal yo'q. Jiq yezib mashq qilib o'rganing, okay? Ya'ni ate degan tırnaq ichidagi eat ning o'tgan zaman shakli. Okay? Ya'ni yeyish ning o'tgan zaman shakli. Masalan, men tunugun bir olma yedim demak bo'lsak, I eat an apple yesterday demda no. Eat degan fe'lning asl shakli. Fe'lning asl shaklini tunugunga ishlatmaymiz. I eat an apple yesterday demaymiz. Balki I ate an apple yesterday deymiz, okay? Number 5, quickly. Tez holda degan gap. Night tezlikda degandek ma'nosi bor. Ravisha. Bilasiz buningki nimasini? Sifat so'zini quick. Okay? Quick bo'lsa tez, quickly bo'lsa tez holda, tezlik bilan. Okay? Number 6, gave degan amaliyotda give ni o'tgan zaman shakli. Ya'ni berish va berish. Masalan, men uningga bir kitob berdim. Men uningga masalan tunugun bir kitob berdim demak bo'lsa I gave him a book yesterday deymiz. Okay? Number 7, drank. Bu drink ni o'tgan zaman shakli. Buningkin savdoshlar barcha o'ginimiz bundaq o'tgan zamanda bayon qilingan hikoyalarni shuni qalbingizda cho'qim bir tayyorlik bo'lish kerak. Okay. Fe'llarning o'tgan zaman shaklini bilib o'rganishim kerak ekan. Bu har qanday fe'l qartilgan. Demakchi bir fe'lni o'rgangan vaqtingizda, mush fe'lning o'tgan zaman shakli nima edi deb o'rganishingiz kerak, okay? Xo'sh, unda drank degan drinkning o'tgan zaman shakli, ya'ni ichishniki.
Number 8, thirstily. Balki chanqagan holda degan gap. Uyg'ur tilida unda gap yo'q. Biz chanqagan bir narsani, masalan, u suvni shunda chanqagan holda ichib ketdi demaymiz. Lekin shu bir xilqi shunchalik nim bilan ussizligini qondiradigan bir xil ussizligini qondiradigan holatda bir xil ichib ketdi deymiz. Shunda bir xil ichib ketdi deymiz. O'zingiz tushunyapsiz. Men ifodalab beraman, chunki Uyg'ur tilida unda gap yo'q. Masalan, u suvni shundoq bir xil chanqig'ini bostiradigan holatda ichib ketdi demaymiz. U suvni ajoyib ichibdi deb qo'ymiz-ku. Demakchi, inglizchada mana shunday ifodalaydi. Thirstily degani shu chanqig'ini bosgan holda demakchi. Okay? Hele cümlede işletkendik bilisiz nima demakchi bo'lgan bu yerda. Number 8 number 9 degan met, ya'ni meet ning o'tgan zaman shakli, ko'rishishning o'tgan zaman shakli, okay? Yoki uchrashish. Number 10 greeted degan greet ning o'tgan zaman shakli, salom qilish degan gap, salom qilish, okay? Number 11 warmly, bu illiqlik bilan degan gap bu. Muomala qartilgan, okay? Masalan, u illiqlik bilan meni kutib oldi deymiz bu, okay? Warmly, illiqlik bilan. Warmni bilasiz, illiq degan gapda, ha? Supas so'zi. Okay, number 12 went degan abayda bo'ldi, go ning o'tgan zaman shakli. Number 13 arrived degan arrive ning o'tgan zaman shakli. Okay? Ya'ni yetib kelishniki. Number 14 worked degan work ning o'tgan zaman shakli. Shuni tirnoqchiga yozib qo'ydim. Buni tushunyapsizmi? Hali nima ish qilib ba'zi so'zlarni yana tirnoqqa chiqib qo'ydingiz deyishning hojati yo'q-ku, ha? deb so'rashning. Bilyapsiz. Asl shakli ma'vo deb tirnoqqa chiqib qo'yganim-ku, ha? Work degan shu work ning o'tgan zaman shakli, ya'ni ishlashniki. Okay? Number 15 enjoyed degan enjoy ning o'tgan zaman shakli albatta. Ya'ni huzurlanish degan so'z bu, ha. Number 16 swam. Swam degan swim ning o'tgan zaman shakli. Swim degan suv uzish deya. Number 17 shaved. Bu shave ning o'tgan zaman shakli albatta, ya'ni soqol elish. Xo'sh, shunda bo'lsa, mushunchilik ko'rayli, yangi so'zlarni biz qanday qilamiz hozir? İsmimizni qolganicha qandaq bir tirishib boqayli, og'zaki mashqni ishlab, shu 74-ninki qarang, ha. What did they do? Lesson 74. Ular nima ish qildi demoqchi-ku. Masalan, 101 rasmni misolab bersam, he shaved hurriedly this morning and cut himself badly. U soqolini oldi, aldirab dedim. Hurriedly degan aldirgan holda degan gap bu. U soqolini aldirgan holda oldi this morning bugun degan. And cut himself badly. Ve kesvaldi özünü badly degan shu badninki ravish shakli, ya'ni nachar alda, yaman alda degan demakchi. Uyg'urcha deb olamiz buni. U bugun degan aldirgan aldı, soqolini oldi va o'zini naytilqi nachar yoki ig'ir aldi, kesib oldi dedi. Qarang, chiroyiga, yuziga nurg'unlikda bir narsalarni chaqirib o'tibdi. Okay? Tushunishdi-ku? O'tgan zamonda ifodalar o'tirma o'y fikrni qisqasi. Bugun degan deb, gapni tushdan keyin debdi-ku, gapdan qaraganda. Tushunishdi-ku, ha? Okay? Esingizda tuting, shaved, cut. Ya'ni shave degan shave-ni o'tgan zaman shakli, abay dedim, cut ninki asl shaklimi, cut o'tgan zaman shaklimi. Cut unda bu yerda zodi qaysi shaklligini nimadan bilamiz? Albatta gapning o'ramidan bilamiz. U bugun degan aldirgan oldi, soqolini olganti deganki albatta cut degan nima kesib olganti deb shu o'tgan zaman shaklida kelyapti deb bilamiz-ku. Okay? 102 rasm qarsangiz, bolaning gapi qarang. He took a cake and ate it quickly dedi. Took degan take ning o'tgan zaman shaklida, elishning o'tgan zaman shaklida. Ate degan eat ning o'tgan zaman shaklida bilasiz. Quickly degan tez, ha, tez oldi. Undan so'ng u oldi bir yoki olganti bir tortni va yegan edi, uni tezladi. Ya'ni bu bir tortni oldi va tez yevatdi uni degan gap bu. Okay? Avvalo apsi, masalan, apsi deydi. Qarmag'andan foydalanib qandaq bir nelada shapir-shupirlam yetib qopti. Okay? Ya'ni bu bir tortni oldi va tez yevatdi uni deydi. O'tgan zamondagi gap mavjudmi? Bilib ismini tutayli. Took, ate. Pella. 103 qarsangiz, I gave him a glass of water and he drank it thirstily dedi.
gave degan give'ni o'tgan zaman shakli bilasiz. Men bergandim, uningga bir stakan suni andin and degan mishada andin degandek bir ma'nosi bor. Cho'qim va bilan deb tushunib olishning hojati yo'q demoqchi. And he drank it thirstily. U işte uni naytilqi chanqigan holda demoqchi. Yoki chanqig'ini bostirdigan bir xil holatda aldirab ichib ketdi, g'upulditib degan deb olsak bo'ldi-ku biz, okay? Ya'ni g'upulditib, aldirab, saldirab bir xil ichib ketdi deymiz, okay? Xo'shunda bo'lsa, men uningga bir stakan suv bergandim, u uni nayt g'upulditib ichib ketdi deb olsak bo'ldi ekan mana. Okay? Esingizda tuting, gave, give-ni o'tgan zaman shakli, drank, drink-ni o'tgan zaman shakli. O'tgan zamandagi bir sharkat bo'lg'ashqa, o'tgan zamanda ifodalayotdi. Fe'llarni o'tgan zaman shaklini ishlatib demoqchi, okay? 104-chi rasm, I met her in the street the day before yesterday and she greeted me warmly. I met her. Men ko'rishib qoldim uning bilan yoki ko'rishdim uning bilan in the street, ko'chada. Men uning bilan ko'chada ko'rishdim dedi. Qachon? The day before yesterday. Yadingizda. Yurish kunni mishda deydi, ha? And she greeted me warmly. Bu salom qildi menga illiqlik bilan degan gap bu, ha? Okay? Met, meet ni o'tgan zaman shakli. Greet ni o'tgan zaman shakli. Okay? Please qarsangiz, the bus went slowly yesterday afternoon and we arrived home late. Avtobus mangdi dedi. Go ni o'tgan zaman shakli. Asta alda dedi. Yesterday afternoon tunugun tushdan keyin. Avtobus tunugun tushdan keyin night asta alda mangdi dedi. And we arrived home late. Shuning bilan biz yetib keldik uyga kechki degan gap. Okay? Tushunishlikmi? Went, arrived. Nimaligini bilyapsiz, ha? Please alta qarsangiz, they worked very hard this morning. Ular ishladi, night qattiq degan. Worked. Okay? O'tgan zamandagi sharkat bo'lg'ashqa, o'tgan zaman shaklanishi bo'ladi fe'l work-niki. Okay? Ya'ni ishlash. Okay? Preziyatda we enjoyed ourselves very much last night. Biz huzurlandik o'zlarimizdan night ko'p oqshom dedi, tunuguncha. Okay? Enjoyed, ya'ni enjoyni o'tgan zaman shakli. 108 he swam very well this afternoon. Swim ni o'tgan zaman shakli, ha? U so'zda night yaxshi bugun tushdan keyin. Ya'ni u bugun tushdan keyin night yaxshi so'zda degan gap bu. Okay? Qo'shimda bo'lsa, yangi so'zlar, yangi darsniki. Teksti ham mashq darsniki yangi so'zlari va amaliy ishlatilishi mana nimalardiki. Hammasini ko'rib bo'ldik, og'zaki mashqlardiki. Endi biz qanaqa qilamiz? Albatta yozuvchi mashqlarni ko'rib o'tamiz, qarang. Written exercises'niki A qismi qarsangiz, look at this dedi. Ma'noni qarang deydi. Quick ne quickly qilib o'zgartiramiz. Mana bu yerda bo'lgan bu gaplarni. Thirsty ne thirstily qilib o'zgartiramiz. Careful ne carefully qilib o'zgartiramiz. Maqsad nima? Sifatni ravishga o'zgartirish, sifatni ravishga o'zgartirish, sifatni ravishga o'zgartirish. Quick degan tez, quickly bo'lsa tez holda bo'ladi yoki tezlik bilan. Thirsty degan chanqigan, ussigan, thirstily degan shu g'upuldatgan holda degandek. Uyg'urchada sal muvofiqlik turdi-ku biz chanqigan holda desakmi bo'ladi, endi o'zingiz bilan qolgan. Demak, Uyg'urchada bunday bir ifodalash bo'lmag'ashqanisdan. U chanqigan holda suvni ichib ketdi. Okay, asta desakmi bo'lamdi deya. Chiqib tushanda oldi men uni demoqchi bo'lganimni. Okay? Careful degan ehtiyotchan, ehtiyot qiladigan degan gap. Endi carefully degan cho'sha ehtiyot qilgan holda degandek ma'nosi bor. Okay? Qo'shimda bo'lsa, mushularga diqqat qiling, ko'ring deydi mana. Look at this degan mushularni qarang demoqchi. Deb qilib, bunda bir o'lgini berib qarang example. She smiled, bizning deydi. Tarmoqchiga pleasant ni beribdi. Pleasant degan shu illiq ya'ni odamga xush yoqadigan, rohat bag'ishlaydigan, rohatlik degan gapni yodingizda. Undan so'ng shu so'zni, ya'ni sifat ku bu. Ravishga almashtirishning mashq qilgan qarang. She smiled pleasantly deb o'zgartiramiz. To'g'ridan ishlayolmasiz, complete these sentences. Majumlarni to'ldiring yoki to'liqlang deydi. Qanday? Men birinchisini deb bilmoqman. He hargiz read deb o'qimaymiz, ha? Men o'tgan zamanda yuz bergan sharkatlarni ifodalayotganligimiz uchun tabiiy holda, okay. Ma fe'l birinchi mashqdiki. Ma uni o'tgan zaman shakli deb ham
tushuningizmi? He read the phrase, u o'qidi, qisqa jumlani qanday berilgan sifat so'zi qanday tanaqqidagi slowly qilib yozsak bo'ladi. He read the phrase slowly. U qisqa jumlani asta oldi o'qidi dedi. Okay? Qolgan qilamiz albatta lazyni lazily qilib o'zgartisiz. Badni badly qilib o'zgartisiz. Carefulni carefully qilib o'zgartisiz. Suddenly suddenly qilib o'zgartisiz. Lekin mening tavsiyalarim savoldoshlar. O'sha dunyoda nimaning qanday ishninki, qanday o'rganish usulininki manfaat bo'lmaydi desangiz, bilib oldim, tushunib oldim, bo'ldi, ishlamsam bo'ldi degan ma'qul o'rganish usulining qat'iy manfaati bo'lmaydi. Bika gap bu bilib oldim, bo'ldi, ishlamsam bu bika gap. Chunki inglizchangiz hech qanday foydasi yo'q. Okay? Cho'qim yozib mashq qiling. Bir emas 10 qatim yozsangiz arziydi inglizchangizningki yaxshi bo'lishi uchun. Okay? Qo'shimda olsa, astadablar be mashq qilsak, look at this table. Ma'vo jadvalga qarang deydi. Nima jadval bu? Bu jadvalda qarang, qarasangiz 4 tik chiziq bor ekan. Birinchi tik chiziq sol tarafdagi. Ondan keyin ikkinchi tik chiziq, undan uchinchi tik chiziq, ondan keyin to'rtinchi tik chiziq. Nima demoqchi desangiz, shu birinchi tik chiziqdagi ma'vo jumlaning egalari deymiz ma'loni. U he, ardiki u, she, ayoldiki u, we, biz, the bus, up to us. Ma'la jumlaning egalari desak, ma'la xabar desak, ikkinchi tik qurdiki. Masalan, does not know, bilmaydi degan gap bu. Anaki ma'yadikini aniqlovchi desak, eng oxirgisini holat desak, bular qaringiz bo'lmasa, hozircha men aniqlovchi holat desam, qiyib ketmisin beshingiz. Lekin igi bilan xabarni bilalaysiz. Esingizda mushlam tus bo'ldi, eng muhimi. Asosda qolgan narsalarni o'rganamiz biz inglizchada. Biraqlamay, zeriktirib o'tmaysizlarni, okay? Undan so'ng xo'sh, uzun gapning qisqasi, igini bir xabarga chetib, muvofiq xabarga. Ondan yana bir ma bo'lakka chetib, ondan keyin yana ma bo'lakka chetib, muvofiq qilib bir jumla tuzang degan gap. Masalan, men qarang, now write 8 sentences deydi. Hozir 8 dona jumla yozing deydi. Nimishqa 8 dona 9 amaliyot miyada. Bir nimada bizga ulgu qilib berdi, shu 8 qilib qoldi-ku. Demakchi, mushu xabarlarni asos qilib deydi. 8 dona jumla tuzang demakchi. Qaysi igini, qaysi xabarga chetib, qaysi aniqlovchi yoki holatlarga chetishni o'zingiz qaror qilsangiz bo'ladi. Jonli qoldi. Lekin cho'qim logikaga mos kelish kerak, logikaga uyg'un kelish kerak. Masalan, qarang, bir bizga bergan misolda he read the phrase slowly dedi. U o'qidi, qisqa jumlani asta oldi dedi. Buni chakvasida logikaga muvofiq. Shundaqmi? Okay. Undan so'ng nereden topdi buni biz ko'rib boqaylik, He, okay, balkan. Read, okay, balkan. The phrase, okay, balkan. Slowly, okay, tushunishlik. He read the phrase slowly, tushunishlik. Okay? Tushundingizmi? Siz qolganlarni yozib chiqsiz. Albatta 8 ning hammasini siz yozmaysiz, bir nima yozib birma, qolgan 7 ni siz yozasiz. Undan so'ng men she ni jumlaning egasi qilib birini tuzab boqay qarang. She smiled, okay, she smiled, tushunishlik u kulimsirdi dedi. Ma'suzlar qo'shsak bo'lamdi, masalan, a glass of water qat'iy mos kelmaydi. Bu kulimsirdi bir stakan suv? No. She smiled the phrase? No. U kulimsirdi bir qisqa jumlaga? Unda gap yo'q. She smiled me? No, unda gap yo'q. She smiled to me desak bo'ladi, u menga kulimsirdi desak bo'ladi. She smiled me deb gap yo'q, chunki she smiled London, u kulimsirdi Londonga, unda gap yo'q. She smiled, unda gap yo'q qisqasi. Undan so'ng ma bo'lakka mos kelmaydi ekan. She smiled degan jumla, okay? Undan so'ng atlab o'tib ketaylik. Very hard night qattiq deydi. She smiled very hard desak bo'landa qattiq mos kelmaydi. U night qattiq kulimsirdi, unda gap yo'q, She smiled hurriedly, u oldirgan oldi kulimsirdi, unda gap yo'q, logikaga mos kelmaydi. She smiled slowly, nah. Slowly mos kelmaydi. U asta kulimsirdi, unda gap yo'q. She smiled very well, u night yaxshi kulimsirdi, nah, unda gap yo'q. She smiled thirstily, nah, unda gap yo'q. U night chanqagan oldi kulimsirdi, unda gap yo'q. She smiled very well degancha abayqama. Thirstily ning ustidagi. She smiled very well. U night yaxshi kulimsirdi, unda gap yo'q qisqasi. Anan keyin thirstily bo'lmaydi ekan, warmly chiqaran. She smiled warmly. Yay! Bo'ldi ekan.
u naytdi u illiq kulimsirdi degan gap illiq holda, warmly degan illiq holda. Ya'ni she smiled warmly desak bo'ladi ekan. Xo'sh, men hozir qilib berganga o'xshash o'zingiz qila olamsiz? Albatta qila olasiz. Unda olsa bugungi darsimiz mushakichi bo'lsin, sanoqdoshlar. Bak yaxshi ergishmayapsizlar, unutib qolmanglar. Agar bo'ldilar ma'lum darsning 5 degan sinoqni ishlamaylam kirib ketdim degan bo'lsangiz, umumayli ixtiyoringiz, lekin yana agar shu darsni anglab mushakich keladigan bo'lsangiz, xafa qaytib shu sinoqni bir ishlab o'tishingizni umid qilaman. O'lchamlik javobini qanday men shu bir ikki kunchida to'g'ri bekatga chiqarib qo'yman, asharni ko'rib olsangiz bo'ldi. Unda olsa, thank you very much. See you tomorrow.